Kechagi texnologiyani olib kelib, eskargan uskunlarni olib kelib, baraka topkir, men foydali ish qilyapman, men texnologiya olib keldim, mana shu odamlarni shunchasini band qildim. Rahmat. Minnatdorman. Zo'r ish qilyapsiz og'ayni. Lekin ikkinchi savolga javob bering. Qanday ish bilan odamlarni band qilyapsan? Qanday zamonaviy texnologiyani olib kelib odamlarni ish bilan band qilyapsan? Va qanday mahsulot ishlab chiqaryapsan? Bu mahsulotni men ertaga nima qilaman bu mahsulotni? Qaysi bozorga olib chiqaman? Ichki bozorga etalik to'lib ketadi ertaga, bilib qo'yinglar. Ertaga ishlab chiqaradigan mahsulot ortib ketadi, qayerga qo'yishni bilmaymiz ertaga. Hozircha balkim bu mahsulot ketyapti. Lekin ertaga nima qilamiz? Shuning uchun bu ikkita savolga ham javob berish kerak. Qanday texnologiyani olib kelyapsan? Kechagi texnologiyami yoki eng zamonaviy kompyuter bilan ishlaydigan texnologiyami? Ikkinchidan, ishlab chiqaradigan mahsuloting qayerga boradi? Ertangi kunni talabiga javob beradimi, yo'qmi? Bugungi kunni emas, ertangi kunni takroran aytaman. Baraka topkir shu qishloq joylarda tashrif qiladigan, mana misol uchun sutni qayta ishlov berish, qishloq mahsulotlarini kechagi texnologiyani olib kelib, eskargan uskunlarni olib kelib, baraka topkir, men foydali ish qilyapman, men texnologiya olib keldim, mana shu odamlarni shunchasini band qildim. Rahmat. Minnatdorman. Zo'r ish qilyapsiz og'ayni. Lekin ikkinchi savolga javob bering. Qanday ish bilan odamlarni band qilyapsan? Qanday zamonaviy texnologiyani olib kelib odamlarni ish bilan band qilyapsan? Va qanday mahsulot ishlab chiqaryapsan? Bu mahsulotni men ertaga nima qilaman bu mahsulotni? Qaysi bozorga olib chiqaman? Ichki bozorga etalik to'lib ketadi ertaga, bilib qo'yinglar. Ertaga ishlab chiqaradigan mahsulot ortib ketadi, qayerga qo'yishni bilmaymiz ertaga. Hozircha balkim bu mahsulot ketyapti. Lekin ertaga nima qilamiz? Shuning uchun bu ikkita savolga ham javob berish kerak. Qanday texnologiyani olib kelyapsan? Kechagi texnologiyami yoki eng zamonaviy kompyuter bilan ishlaydigan texnologiyami? Ikkinchidan, ishlab chiqaradigan mahsuloting qayerga boradi? Ertangi kunni talabiga javob beradimi, yo'qmi? Bugungi kunni emas, ertangi kunni takroran aytaman. Baraka topkir shu qishloq joylarda tashrif qiladigan, mana misol uchun sutni qayta